Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-uka YouTube chorva ishqibozlari hamda buqa ishqibozlari. Mana bizning bugungi ish jarayonimiz Qo'qon shahrida. Buzoqchalarimizda dam olish maskani. Ular dam olishini qarang, uxlay yotibdi bular, bechoralar, jonivorlar. Bugungi hafta kuniga 29-mart shanba kuni buzoqchalarimiz havas qilganlar bitta like bosib obuna bo'lib qo'yasizlar. Biz chiqarib borayotgan videolardan birinchilardan bo'lib ko'rishni bularda sifatini qarang aka, sifatini. Lekin bularimiz sotilmaydi. Bularimiz qiziqishga xolos, sizlarga ulashdim. Obunachilarimiz ham ko'rsin deb. Bularimiz sotilmaydi. Juda sut beradigan vaqt bo'lib qopti bularimizni. Jonivorlar. Bu buzoqchalarimiz 1 oylikdan 2 oylikgacha ekan. Eng kichkinasi 28 kunlik. Eng kattasi 2 oylik. Hammamizga nasib qilsin shunday buzoqlar boqish. Havas qilganlar bitta like bosib, obuna bo'lish tugmachasini bosib qo'yasizlar. Mana eng kichkinalarimiz 20 kunliklar, 15 kunliklar. Mana shoxlarni shu apparat bo'yicha kuydiramiz. Kimga shunday xizmatlarimiz kerak bo'lsa, pastga nomerimizni qo'yib qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Shox olish, boshqa kasalliklar, tuyoq kesish. Fermaga shox kuydirgan keldik. Hozir shu buzoqlarimiz shoxini kuydiramiz. Video obzor qilib qo'yib o'tib ketamiz bularni ham. Asosan 1 oylikdan 2 oylikgacha kuydiriladi. Bular rangini qaranglar, rangini. Bu uchalasi egizak ekan. Uchalasi egizak tug'ilibdi bularimiz.